Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar, efirda huquqiy jamiyat sari deb nomlangan ko'rsatuvimizning navbatdagi soni. Bugungi ko'rsatuvimiz orqali kiberxavfsizlik, kiberjinoyatlar, umuman olganda ijtimoiy tarmoqlardagi firibgarlik holatlari hamda mazkur yo'nalishda kasb qilganlarga nisbatan jazo muqarrarligi xususida ma'lumotlar berishni maqsad qilganmiz. Ayni mavzuda suhbatlashish uchun studiyamizga viloyat ichki ishlar boshqarmasi kiberxavfsizlik bo'limi xodimi Mo'minov Abbosbek Ilhomovich hamda viloyat sudi jinoyat ishlari bo'yicha sudyasi Malikov Muhiddin Abduhamidovichlarni studiyamizga taklif etgan. Xush kelibsizlar. Dastlabki savol bilan Abbosbek Ilhomovich, sizga yuzlansam, aytingchi, o'zi aslida kiberxavfsizlik nima, uning mohiyati xususida to'xtalib o'tsangiz. Kiberxavfsizlik bu internet tarmog'ida sodir bo'layotgan jinoyatlarni oldini olish uchun qaratilgan chora-tadbirlar hisoblanadi. Kiberxavfsizlik hozirgi vaqtda O'zbekistonda endi rivojlanayotgan sohalardan bittasi. Xo'p, bu bo'yicha hozirgi vaqtda O'zbekiston Respublikasi tomonidan tegishli tartibda qonun hujjatlari tegishli tartibda chora-tadbirlar ishlab chiqilib, rejalar amalga oshirilyapti. Kiberxavfsizlik bu hozirgi butun O'zbekistondan ko'ra yana dunyoda ham eng dolzarb bo'lgan global muammo hisoblanadi. Ya'ni bunday bo'lganda ularni ochilish, o'sha jinoyatlarni oldini olish ham juda samarasi biroz pastroq bo'lyapti, sababi xodimlar soni biroz kamligi sabab. Yaqin kelajakda bu bo'yicha mutaxassislar albatta tayyorlanadi, o'qitilyapti. Bu bo'yicha nasib bularni kiberxavfsizlik bo'yicha xodimlar o'qishi tugagandan so'ng yetarli mutaxassis paydo bo'ladi va jinoyatlarni ham oldi olinib boshlaydi. Rahmat ma'lumotlaringiz uchun. Keyingi savol bilan Muhiddin Abduhamidovich, sizga yuzlansam, aytingchi, aslida qanday harakatlar kiber jinoyatlar hisoblanadi? Shular xususida ma'lumotlar bersangiz. Ma'lumki, jinoyat deb belgilanadigan xatti-harakatlar O'zbekiston Respublikasida qat'iyan jinoyat kodeksi bilan belgilab qo'yiladi. Jinoyat kodeksi bilan taqiqlangan ijtimoiy xavfli qilmishni, harakatni yoki harakatsizlikni sodir etish aybli holda jinoyat bo'ladi. Xuddi shunday kiberxavfsizlik sohasida ham O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksida ma'lum bir xatti-harakatlarni sodir etish taqiqlangan. Buning asl ma'nosi nimadan iborat? Kiberxavfsizlik sohasida qilinayotgan xatti-harakatlarning asosiy mazmuni o'sha axborotga nisbatan bo'lgan tahdidlarni, bu shaxsga nisbatan axborot bo'lishi mumkin yoki boshqa holatlarga nisbatan bo'lgan axborotlarga bo'lgan tahdidlarni himoyalashdan iborat. Shuning uchun O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 20-prim bobida axborot texnologiyalari sohasidagi jinoyatlar uchun jinoyat javobgarliklar belgilangan. Aynan qanday harakatlar uchun jinoyat javobgarlik mavjud? Ma'lumki, axborot resurslaridan yoki axborotdan faqatgina qat'iy qonunda belgilangan tarzda foydalanish kerak. Bu tegishli ruxsatnomalar, litsenziyalar olish yoki rozilik olish bilan bog'liq xatti-harakatlar hisoblanadi. Shunday qoidalarni buzish bu kelib chiqqan oqibatlariga qarab jinoyat deb baholanadi. Misol uchun 278 prim moddada axborotlashtirish qoidalarini buzish uchun jinoiy javobgarlik belgilangan. Bu yerda o'sha axborotga ishlov berish yoki uzatish tizimlarini yaratishda, joriy etishda belgilangan qoidalarni buzish hisoblanadi. Keyingi 278 prim ikkinchi moddada jinoiy javobgarlik belgilangan bo'lsa, keyingi moddada kompyuter tizimidan, telekommunikatsiya tarmoqlaridan qonunga xilof ravishda foydalanganlik uchun. Undan keyingi 278 prim 4-chi moddada kompyuter axborotini modifikatsiyalashtirish, ya'ni o'zgartirish, ruxsatsiz o'zgartirish holatlari uchun. 278 prim 5 moddada esa kompyuter sabotaji kabi jinoiy qilmishlar uchun jinoiy javobgarliklar belgilangan. Bu sohadagi yangiliklardan biri yaqinda qabul qilingan qonunga ko'ra Jinoyat kodeksiga 278 prim 8 hamda prim 9-chi moddalar kiritilib, kriptoaktivlar aylanmasi sohasidagi qonunchilikni buzganligi uchun javobgarlik hamda mining faoliyatini qonunga xilof ravishda amalga oshirish uchun javobgarliklar belgilab berildi. Demak, ushbu moddalar qabul qilinishi bilan Jinoyat kodeksida 8-chi bo'limga huquqiy atamalarga izohlar berilgan. Kriptoaktiv bu ma'lumotlarning taqsimlangan reyestrdagi raqamli yozuvlar yig'indisini ifodalaydigan qiymati va egasiga ega bo'lgan o'sha mulkiy huquq deb ta'rif berilgan. Mining esa hisoblash operatsiyalarini amalga oshirish orqali ma'lumotlarning taqsimlangan reyestrini saqlash, bloklarni yaratish va ularning yaxlitligini tasdiqlash faoliyati deb
ta'rif berilgan. Albatta, bu soha rivojlanayotgan jamiyatimizda rivojlanish natijasida kelib chiqayotgan yangi ijtimoiy munosabat bo'lganligi uchun bu sohaga imkon qadar o'sha tegishli mutaxassislarni jalb qilgan holda mazkur sohada qonunlar buzilganmi, qoidalar buzilganmi? Albatta, har bir qilmishda, tergov qilishda yoki sudda ishni ko'rib chiqishda bu holatlarga albatta e'tibor qaratiladi. Rahmat ma'lumotlaringiz uchun. Umuman kiber jinoyatchilik haqida gap ketganda ba'zan o'zimiz ham guvoh bo'lib qolamiz. Ijtimoiy tarmoqlar orqali tarqalayotgan har xil reklamalar, ma'lumotlar, masalan, arzimagan harakatlar yoki to'lovlar evaziga qimmatbaho sovg'alarni qo'lga kiritish, umuman arzimagan foizlar evaziga kreditlar olish masalalarida har xil reklamalar, ma'lumotlar tarqab qoladi-da. Aslida bu firibgarlikning o'zi, arzimagan e'tiborsizlik natijasida uning qurboniga ham aylanib qolishi mumkin. Abbosbek Ilhomovich, aytingchi, bugungi kunda mazkur yo'nalishdagi jinoyatlar holati viloyatimizda qanday? O'rinli ijtimoiy tarmoqlar orqali albatta odamlar hozir turli xil reklamalarni, turli xil mana shu bonuslarni ko'rib, ularga ishonib qolish holatlari ham kuzatilyapti. Sababi hozir butun dunyoda ham, ayniqsa O'zbekistonda oladigan bo'lsak, ijtimoiy tarmoqlarda ko'p vaqtini o'tkazish holatlari juda ham ko'p. Chunki ijtimoiy tarmoq bu keng global tarmoq hisoblanadi va unda turli xil odamlar vaqtcha olib o'tkazish yoki bir-biriga suhbat qurish, turli xil videolarni tomosha qilish vazifasini bajarib beradi, lekin firibgarlar uchun bu asosiy qurol vazifasini ham bajarib qoldi. Ya'ni asosiy o'ljalarni ham aynan ijtimoiy tarmoq orqali topib olyapti. Bunga asosiy sabab turli xil o'sha O'zbekiston Respublikasi tomonidan rasmiy jihatidan e'lon qilingan turli xildagi, masalan, banklar tomonidan kreditlar, keyin ma'lum bir o'sha rasmiy jihatdan e'lon qilingan yutuqli o'yinlar, bular o'sha firibgarlar tomonidan olinib, ularga qayta ishlov berilgan holatda ijtimoiy tarmoqlarga ularni foizlari kamroq yoki miqdor jihatidan kam pul miqdoriga ega bo'lgan holat qo'yilib, odamlarni ishonchiga kirib olinyapti va ulardagi pul mablag'lari o'zlashtirilib ketilyapti. Bu holat bizni viloyatimizda ham bor, uchrab turibdi. Bu bo'yicha arzalar ham keladi. Bularni albatta ko'rib chiqib, tegishli tartibda o'rganamiz. Aynan bunda asosan ko'p kelib tushayotgani ijtimoiy tarmoqlar orqali bu onlayn buyurtma berish holati hozir vaqtda ko'payib boryapti. Sababi bilamiz, 2020 yilda koronavirus epidemiyasi kirib kelgan vaqtda, pandemiya vaqtida onlayn o'sha buyurtma berish ommalashdi va o'sha ommalashgan vaqtda ijtimoiy tarmoqlar orqali ham mana shu do'konlar sekin o'zining savdosini yo'lga qo'ygan va albatta bu qonunchilikda belgilangan tartibda litsenziyani olib qilinayotgani ham bor edi. Lekin hamma odamlar ham bir xil bo'lmagandek, bu ijtimoiy tarmoqlar orqali ham firibgarlar o'zini o'sha kam foizda yoki kam summali yutuqli bonusga ega bo'lgan o'sha o'yinlarni, turli xil reklamalarni ijtimoiy tarmoqqa joylashtirib, fuqarolarni ishonchiga kirib olyapti va ularning plastik karta ma'lumotlarini qo'lga kiritish orqali ularning pul mablag'larini yechib olish holati yoki aynan fuqarolarni o'zini ixtiyori bilan, ya'ni hech qanaqa buzish yo'li bilan emas, o'zini roziligi bilan pul tashartirib olib, ijtimoiy tarmoqlardagi bor ma'lumotlarni o'chirib yuborish yo'li bilan ularning ishonchini suiiste'mol qilyapti, ya'ni fuqarolarni. Bu holatlar albatta juda ham ko'p va ularga nisbatan hozirgi vaqtda ish olib borilyapti, ya'ni mana shu ijtimoiy tarmoqlar orqali firibgarlarni aniqlash bo'yicha turli xilda, masalan, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti kiber xavfsizlik markazi tomonidan ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarni o'zi joylashtirib boradigan fake kiber brizik veb-sayt ham ishga tushgan. Albatta, bu veb-sayt orqali o'sha yuritilayotgan ijtimoiy tarmoqdagi sahifani soxta yoki haqiqiyligini tekshirish mumkin. Yoki ikkinchi yo'lda, agar u undan tekshirish imkoniyati bo'lmasa ham, albatta bilamiz, O'zbekiston Respublikasida banklarda, masalan, kredit 0% yoki masalan foizi albatta standart bo'lgan holatdagi o'sha banklarda qo'yilgan kreditlarni ham o'zini rasmiy veb-saytiga kirib tekshirib ko'rish yo'l bilan ham uni haqiqiy yoki haqiqiy emasligini bilish mumkin. Ijtimoiy tarmoqlardagi bunday firibgarliklarni hozircha cheklash bo'yicha, masalan, hozirda umuman imkoniyat bo'lmasa ham, ya'ni birdaniga cheklov qo'yish imkoniyati bo'lmasa ham, lekin ularni oldini olish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar amalga oshirilyapti. Yaqin kunlarda bu bo'yicha o'sha firibgarlarni aynan mana shunday holati bo'yicha bir ikkita guruhlar aniqlangan va ularga tegishli tartibda shu qonuniy jazolar belgilab berilgan. Albatta, yuqori to'g'ri ta'kidladingiz, bir tashkilot yoki bir shaxsning sa'yi harakatlari bilan bu kiber jinoyatlarni oldini olish bir muncha qiyin. Bunda albatta aholining huquqiy savodxonligi yuqori bo'lishi, har qanday aldovlarga uchmasligi ham muhim ahamiyat kasb etadi. Muhiddin Abduhamidovich, yuqorida kiber jinoyatlar xususida ma'lumotlar berib o'tdingiz.
mazkur yo'nalishni kasb qilganlarga nisbatan qanday jazo turlari muqarrar ekanligi belgilangan? Shular xususida ham ma'lumotlar berib o'tsangiz. Albatta, to'g'ri ta'kidladingiz. Har bir qonun buzilish holatlari, sodir etilgan jinoyatlar uchun albatta jazo muqarrarligi jinoyat kodeksi bilan belgilab qo'yilgan. Xuddi shunday kiber xavfsizlik sohasida sodir etilgan jinoyatlar bo'yicha ham jazolar shu jinoyat kodeksimizda belgilab berilgan. Misol uchun axborotlashtirish qoidalarini buzish jinoyati kelib chiqqan oqibatlariga qarab o'sha 2 yilgacha axloq tutsashlar jazosi bilan jazolanadigan bo'lsa, zarar keltiruvchi dasturlarni yaratish, ishlatish yoki ularni tarqatish bo'yicha 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishi nazarda tutilgan. Bundan tashqari kriptoaktivlar aylanmasi sohasidagi qonunchilikni buzish bo'yicha ham kelib chiqqan oqibatlariga qarab takroran yoki xavfli retsidivist, ko'p miqdorda shu kabi og'irlashtiruvchi belgilar bo'ladigan bo'lsa 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi belgilanishi nazarda tutilgan. Xuddi shunday mining faoliyatini qonunga xilof ravishda amalga oshirish uchun ham jazolar birmuncha og'irroq. Bu yerda ham kelib chiqqan oqibatlar miqdori, bir guruh shaxsligi yoki o'sha uyushgan guruh xizmat mavqeidan foydalangan holda sodir etiladigan holatlarda 3 yildan 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi belgilanishi nazarda tutilgan. Bu o'rinda shuni ta'kidlash lozimki, O'zbekiston Respublikasining qonunchiligi demokratizm, o'sha insonparvarlik tamoyillariga asoslangan. Kriptoaktivlar aylanmasi sohasidagi qonunchilikni buzish bo'yicha misol uchun biror bir shaxs shunday xatti-harakat sodir etadigan bo'lsa, ushbu moddada rag'batlantiruvchi norma kiritilgan, ya'ni tayyorgarlik ko'rilayotgan yoki sodir etilayotgan jinoyat haqida o'z ixtiyori bilan arz qilgan yoki hamda uni ochishga faol yordam bergan shaxsni jinoiy javobgarlikdan ozod qilinishi ushbu moddada belgilab qo'yilgan. Bu bilan xulosa qilish mumkinki, bilib bilmasdan ushbu sohaga kirib qoldi, lekin o'sha hali ushbu harakat sodir etilmagan yoki sodir etilgan bo'lsa ham oxiriga yetmagan jinoyatlarni o'z vaqtida o'sha sodir etayotgan shaxs bo'ldi, shu harakatim noto'g'ri ekanligini tushundim, ushbu jinoyatni ochilishiga men o'zim yordam beraman degan ma'noda tegishli huquqni muhofaza qiluvchi organlarga arz bilan murojaat qiladigan bo'lsa, bunday shaxs kelib chiqadigan oqibatlardan yoki boshqa qat'iy nazar, agar qilmishida boshqa biror bir jinoyat tarkibi bo'lmasa, mazkur modda bilan javobgarlikdan ozod etilishi nazarda tutilgan. Rahmat ma'lumotlaringiz uchun, Abbosbek Ilhomovich. Keyingi savol bilan sizga yuzlansam, aytingchi, bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlar orqali asosan qanday firibgarlik holatlari sodir etilmoqda? Ijtimoiy tarmoqlar orqali hozirgi vaqtda ko'p sodir etilayotgan firibgarlik holatlari bu qisqa vaqt ichida pullarni ko'paytirib berish jinoyati. Birinchi navbatda buni aytib o'tishim lozim hisoblanadi, chunki yangi turdagi bu firibgarlik usuli hisoblanadi. Bunda firibgar tomonidan hozirgi vaqtda aytib o'tildilar, bu 278 moddani chekirtgan kriptoaktivlar faoliyati bilan shug'ullanish. Kriptoaktivlar faoliyati bo'yicha aynan kriptovalyuta tushunchasi bor va ushbu kriptovalyutada hozirgi vaqtda O'zbekistondagi fuqarolar bu narsa bo'yicha hammasi ham ma'lum bir tushunchaga ega emas. Ya'ni uni savdosi bilan qanday shug'ullanadi, umuman birja nima, bu bo'yicha hech qanday tushunchasi bo'lmaganligi uchun ham firibgar aynan mana shu narsadan foydalangan holatda fuqarolarni ishonchiga kirib olib, ya'ni ularga yolg'on ma'lumotlarni ko'rsatgan holatda, ya'ni ma'lum oldindan yozib olingan yoki oldindan yutuq chiqqan bo'lsa, o'shalarning ma'lum bir skrinshotlari yoki tasvirlariga ega bo'lgan narsalarni jo'natgan holatda yoki ularga qayta ishlov berilgan holatda jo'natilgan rasmini yuborgan holatda ularni ishonchiga kirib olyapti, mana seni puling shuncha bo'ldi degan xabarlarni jo'natgan holatda ularni yana qayta pul talab qilish holatlari kuzatilyapti. Bunda o'sha firibgar qurboniga aylangan odam pullarni chiqarib olishini evaziga o'sha aytilgan pullarni takror va takror tashlab berish holati bor. Va bu holatda o'sha o'zini treyder sifatida tanishtirgan firibgar o'sha pullarni o'z ehtiyoji uchun ishlatib yuborish holatlari ham bo'lyapti va ba'zi shunday holatlar ham kuzatilayotgan joyi o'sha tashlab olingan, ya'ni o'zlashtirilgan pul mablag'larini ma'lum bir kriptovalyuta turiga almashtirib, ya'ni chet el, ya'ni bizda ma'lum bo'lmagan, ya'ni bizning bank tizimimiz boshqara olmaydigan boshqa bir o'sha tizimga o'tkazib yuborib, o'sha o'zini jinoyatini yashirish holati, ya'ni o'zining qilayotgan ishini yashirish holati kuzatilyapti. Bu o'sha treyderlik, ya'ni o'zini soxta treyder sifatida tanishtirish holati. Endi bundan himoyalanish imkoniyati bor.
birinchi navbatda o'sha treyder sifatida o'zini tanishtirgan odamning o'sha davlat tomonidan berilgan hozirgi vaqtda litsenziyasini so'rash taklif etiladi. Ya'ni albatta litsenziyasini tashab beradi. Bu oldindan reja qilinadi, albatta. Treyder albatta o'zini litsenziyasini tashlaydi. O'zining pasport ma'lumotlarini ham albatta pasport tashab berilgandan so'ng uni albatta birinchi navbatda tekshirib ko'rish lozim deb o'ylayman. Endi to'g'ri, odatiy fuqarolar bu narsani tekshirib ko'rolmaydi, lekin rasmiy ochiq ma'lumotlar bor. Agarda litsenziyasini tashab bergan holatda ham ma'lum bir o'sha davlat tomonidan berilgan litsenziyalarni tekshirish bo'yicha litsenziya.gov.uz sayti ham menimcha adashmasam faoliyat yurityapti. Bu o'sha sayt orqali ham berilgan litsenziyani haqiqiy yoki haqiqiy emasligini tekshirib ko'rish lozim bo'ladi. Shunda o'sha o'zi gaplashayotgan odam haqiqiymi, haqiqatdan ham litsenziyani ish qiladimi, yo'qmi? Keyin iloji boricha o'sha odam bilan realni muloqot qilgan ma'qulroq. Sababi siz qanchalik o'sha odam bilan realni muloqot qilsangiz, ya'ni hech bo'lmasa video konferensiya sifatida ham u bilan ko'rsangiz, undan to'liqroq ma'lumot olish harakat qilasiz va sizdagi ishonch, ya'ni o'sha treyderga bo'lgan ishonch shunchalik oshadi. Haqiqatdan ham meni pulimni ko'paytirib berishga qodir deb. Lekin aslida olib qaraydigan bo'lsak, treyderlik faoliyati orqali qisqa vaqt ichida pullarni ko'paytirib berish aslida yo'q narsa. Chunki hech qachon pulingizni 1 soat yoki 2 soat ichida 200 yoki 300% birdaniga ko'paytirib yuborish bo'lmaydi. Chunki bu tavakkalchilik, bu ba'zida shunday holatlar ham olib keladi, ya'ni men pulimni 2-3 barobar ko'paytiraman deb uni yo'qotish holati ham uchrab turadi. Va ijtimoiy tarmoqlar orqali keyingi eng ko'p sodir bo'layotgan jinoyatlardan biri bu ijtimoiy tarmoqlarda ish taklif qilish holati. Ya'ni bu yaqinda ham bu ham paydo bo'ldi. Sizga kuniga 200 ming so'mdan 2 million so'mgacha oylik ish maosh taklif qilamiz. Bizni jamoamizga qo'shiling deb O'zbekistondagi ma'lum bir xizmat faoliyatini, ya'ni tovar xizmatlari bilan shug'ullanuvchi tashkilotlarni brendlaridan foydalanib, masalan, Beeline yoki Uzum Bank yoki Uzum Market shunga o'xshagan brendlar nomlaridan foydalanib sizni ishga olamiz deb ish taklif qilish holatlari ham bo'lyapti. Bunda agar fuqarolar ushbu reklama xabarlariga ishonib, o'zining shaxsiy ma'lumotini firibgarga, ya'ni u tomonidan ish olib borilayotgan firibgarga tashlab berib, o'zining shaxsiy ma'lumotlari orqali o'zi xabar bo'lmagan holatda karta ma'lumotlarini ochirishga sababchi bo'lyapti. Ya'ni o'sha fuqarolarni o'zini shaxsiy ma'lumotini evaziga boshqa firibgarlar kartalar ochib olib, ya'ni plastik kartalar banklarda ularga o'sha o'g'irlangan pullarni tashlab aylantirish holatlari ham kuzatilyapti. Chunki biz o'sha tashlab olingan pullarni qaysi kartaga borib tushganligini aniqlagan taqdirimizda tegishli tartibda o'sha fuqaroni ma'lumotlari chiqib keladi va biz o'sha fuqaro bilan plastik karta ma'lumotini ochib olishga tashlab bergan shaxsiy ma'lumotlaridan kelib chiqib borib gaplashadigan bo'lsak, vaqtida o'sha ish taklif qilgan odamga tashlab berganman, lekin bu pullarni men o'z ixtiyorimda ishlatmaganman degan gaplarni eshitamiz. Va bu haqiqatdan ham o'zi ehtiyojiga ishlatmaganligi va o'sha firibgar tomonidan bu aldanganligi holati bo'lyapti. Ikkinchi holatda esa xuddi o'shanday ish taklif qilib, haqiqatdan ham pul tashlab berib, keyinchalik o'z ishchisiga aylantirib olayotgani ham bo'lyapti. Ya'ni ma'lum bir o'sha o'g'irlangan pullarni o'sha ishchi orqali birjalarga, o'sha kripto valyutalarga aylantirib berishni ularning zimmasiga yuklab qo'yapti va fuqarolar o'zi bilmagan holatda boshqalardan kelib tushgan pullarni, ya'ni o'g'irlangan pullarni o'z bilish, ya'ni o'zi ko'rgan holatda, ya'ni shu narsani guvohi bo'lgan holatda kripto birjalarga chiqarib berib, o'sha o'g'irlangan pullarni o'zi ehtiyojiga ham olib ishlatayotgan holati bo'lyapti. Bu bo'yicha borib, unga nisbatan javobgarlik belgilaymiz deb aytganimizda, bu o'z qilgan ishidan pushaymonligini, bunday ishni boshqa qilmasligini aytayotganligi ko'p holatda mana shunga uchramoqda. Abosbek Ilhomovich, to'g'ri ta'kidladingiz, tekin yemak tuzoqda bo'ladi deganlaridek, yolg'on aldovlarga, firibgarlik holatlariga ishonmasligimiz bugun har qachongidan-da muhim. Aks holda mana shu firibgarlik holatlarining qurboniga aylanib qolishimiz ham mumkin. Bugungi ko'rsatuvimizga tashrifingiz, bergan savollarimizga javoblaringiz, ma'lumotlaringiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Aziz teletomoshabinlar, shu bilan biz uchun ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.